Mana 30 may kuni Andijon shahrida sodir etilgan mudhish voqea bu bizni xodimlarimiz tomonidan sodir etilgan jinoyat. Bu bizni hozirgi paytda tizimimizga tushgan katta dog'. Bu qanchalik bundan keyin ishlar harakatlar amalga oshirmasak bu dog' bizni kamchiliklarimiz to'g'risida eslatib turadi. Shu voqea sodir bo'lgandan keyin bizni demak Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati, hokimiyat, prokuratura vakillari borib, demak shu jinoyat ishi qo'zg'atilgan xodimlarimiz hibsga olingan, oilasidan xabar olishgan, uzr so'rashgan, davolanish jarayonida, undan keyin vafot etgandan keyin har bo'layotgan jarayonlarda yordam berishgan. Endi buni ularning oilasi ommaviy axborot vositalarida e'lon qilishni xohlamagan, shuning uchun bu narsa e'lon qilinmagan. Hozirgi paytda o'zi buni olib qarasa, bunaq holatdan keyin tizim sifatida qancha ko'p kechirim so'rasham kam. Ha, bu oila kechirimni qabul qiladimi, qabul qilmaydimi, bu ham bir katta masala. Biz ichki ishlar organlari sifatida o'zimizning xizmatimiz bilan, o'zimizni shu ishimiz bilan kechirimimizni ko'rsatamiz, shu kechirim so'raymiz.